Bittadan laykni bosib qo'ying, qarang. Havas qilgan aka ukalarimizni xonadonida inshaalloh bundan-da go'zallaridan 100 ta, 150 talab boqishlik nasib qilsin aka. Mana. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi partiyamizga birinchi partiyadan ozgina kichikroq variantlaridan kerak edi deganlarga mana shunaqa variantidan. Soni 12 dona, hammasini quloq boshlari pak. Hammasi chiroyli narsalar, ko'ringlar, novvot ranglaridan boqaman. Qizildan boqaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bu hammaga assalomu alaykum. Qo'y bozor kanalimizning ashaddiy obunachilari, YouTube foydalanuvchilar. Chorva ishqibozlari, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Mana bunday toza ярочка sog'liq ishqibozlar. Akalar, bugungi videoni o'tkazmasdan albatta oxirigacha ko'ring. Bugungi mana bunaqa go'zallardan, suluvlardan kelgan, shularni sizlarga birma-bir partiya partiya qilib chiqazib video обзор ini qilamiz. Biz video обзор imizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu arzon cho'ptumchilar yig'ilgan qishloq Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Hafta kuniga juma, Sayyidul ayyom, hammalaringga juma ayyom muborak bo'lsin deb video съёмка larimizni boshladik. Bugun 17 iyul Namangan viloyat, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'idan video съёмка ni olib boryapmiz akalar. Hafta kuniga juma. Xudo xohlasa 3-4 partiya shunaqa qo'yiladi. Zo'rlardan kelgan videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, sizlarga bularni bor ma'lumotini qo'ldan kelganicha yetkazishga harakat qilamiz akalar. Sizlardan iltimos, qo'llab-quvvatlab layklarni bosib, kanalga yangi mehmon akalarimiz bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying. Kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, mana shunaqa zo'rlari chiqqanda ulgurib qolasizlar, hurmatli obunachilar, qaranglar. Hamma yo'q чётко maza qilib boqadigan qo'zi, urg'ochi sog'liqlar. Hammasi sog'liq. Soni 11 dona. Ярочка ni yaxshisini olaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar mana. Mashalloh, qaranglar. Hammasi bir-biridan chiroyli narsalar. Maza qilib boqadigan bu yilgi sezonga tayyor. Yaxshi qo'chqoringiz bo'lsa, qo'shib qo'yib bolasini olaman deganlarga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar mana. Soni 11 dona, yosh oyligi 7-8 oylik atrofida. Bo'y bastlari 75 плюс минус ga olaverasiz, hurmatli obunachilar. Yaxshisini olib boqaman deganlarga tavsiya qilamiz. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar, hammasi chiroyli narsalar. Ranglari ham chiroyli, brend ranglari. Qaranglar, mashalloh. Aka, buni hammasini olaman deganga narxini aytamiz. Narxi qiziq. Afg'onga gibrid varianti ham bor mana. Hurmatli obunachilar, buni bo'ladigan цена sini qo'yamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanaveradi. 5,5, 56, 54 narxlar yo'q. Bir joyda hammasiga qiziqdim deganlarga buni 5 million 300 ming so'mdan доставка sini mutlaqo tekin qilib yetkazib olib borib beriladi, hurmatli obunachilar mana. Yaxshisini olib boqaman, go'zalini boqaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Qaranglar, mashalloh. Mana qo'ylar. Nima deyapti, hurmatli obunachilar? Bittadan laykni bosib qo'ying, mana qarang. Havas qilgan aka ukalarimizni xonadonida inshaalloh bundan-da go'zallaridan 100 ta, 150 talab boqishlik nasib qilsin aka. Mana. Yuzlari hammasi chiroyli narsalar. Oling, maza qilib boqasiz. Keyingi partiyaga navbat beraveramiz aka. Oxirigacha ko'rib turing, zo'rlari chiqishda davom etaveradi. Bitta bitta layk bosib qo'yasizlar. Oxirigacha ko'rib turaverasizlar akalar. Bundan keyingi ham zo'rlari chiqishda davom etaveradi. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi partiyamizga birinchi partiyadan ozgina kichikroq variantlaridan kerak edi deganlarga mana shunaqa variantidan. Soni 12 dona, hammasini quloq boshlari почти butun, hurmatli obunachilar, oyoq qo'llari uzun uzun, maza qilib boqadigan qo'zi so'liqlar. Bular ham hammasi so'liq, hurmatli obunachilar mana. Bitta bitta ko'ringlar, hammasi dumba разрез lari, hamma yo'g'i chiroyli narsalar mana. Maza qilib boqadigan. Mana. Ko'ringlar, hammasi chiroyli, sog'lom narsalar, oyoq qo'llari uzun uzun, narigilarga nisbatan ozgina kichikroq, sal oriqroq ha, bular, hurmatli obunachilar. Lekin xudo xohlasa bularni pulini arzon qilib chiqarib beraman. Mana ikkinchi partiyamizga shunaqa variantidan chiqdi mana. Men yaxshisini olib ko'paytiraman, qo'chqorim bor edi, shunga qo'shib qo'yib bolasini olaman deganlarga mana shu so'liqchalarimizni ярочка lar tavsiya qilamiz, hurmatli obunachilar. Maza qilib boqadigan bo'y bastlari 70 плюс минус ga olaverasizlar. Hammasi sog'lom. Yeb ichishiga bir hafta 10 kunga, yeb ichishiga bir hafta 10 kunga sinov muddatlari bor, hurmatli obunachilar. Доставка lari xudo xohlasa kelishilgan holda O'zbekistonda 12 ta viloyatiga доставка qilib beriladi. Hozir chiqarayotgan narximizda Toshkentgacha бесплатный qilib beriladi, hurmatli obunachilar. Qaranglar. O'zini mashalloh, hammasi chiroyli narsalar, maza qilib boqadigan. Ishqibozi bo'lsa, telefon qilinglar, xudo xohlasa yo'lida qilib chiroyli narxlarda qilib beriladi, hurmatli obunachilar. Mana. Hammasi sog'lom, настроения lari zo'r, boqadigan. Bo'y bastlarni aytdik, yosh oyliklari shu 6 oylik plyus minusda, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar, hammasi sog'lom narsalar. Bitta e'tibor berib qo'ying. Hammasini bir joyda olaman deganlarga 4 million 500 ming so'mdan, yana ozmas o'tadigan xayri sunnatini qilib beramiz, hurmatli obunachilar. Mana 4 million 500 ming so'mdan hammasini olganga yana bir nima o'tadigan joylari bor. Mana. Hammasi chiroyli narsalarni qaranglar. E'tiborlari zo'r, maza qilib boqadigan. Hurmatli obunachilar, mana. Oxirigacha ko'rib tursalaring, zo'rlari chiqaveradi. Bundan ham zo'rlari hali oldinda aka. Oxirigacha ko'rib turing. 4,5 million so'mdan hammasini olganga yana kelishadigan yerlari bor. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, hurmatli obunachilar. Oxirigacha ko'rib turing, qo'llab-quvvatlab layklarni bosib, kommentga chiroyli izohlardan yozib turinglar. Mana. Hammasi sog'lom. Mana. Настроения lari zo'r qo'ylar. Oxirigacha ko'rib turing, bundan ham arzoni chiqaveradi. Hurmatli obunachilar, so'nggi partiyamizga menga kichkinaroq variantidan kerak edi. O'zim ko'paytirib olib yuraman, yaxshi yoshidan boqmoqchi edim deganlarga shunaqa yosh variantidan, novvot ranglaridan chiqdi, qaranglar. Mashalloh, bitta like bosib, niyat qilganlar like bosib qo'yinglar, keling, qaranglar. Hammamizni xo'ramizni bunaqa zo'rlardan boqishlik nasib qilsin, qarang. Yuzlariga e'tibor berib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Hammasi tiniq, chiroyli narsalar, maza qilib boqadigan, qaranglar. Yuzlarini. Mana. Mana, hurmatli obunachilar. Hammasi chiroyli narsalar, ko'ringlar. Novvot ranglaridan boqaman, qizilidan boqaman deganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Bu oxirgi partiyamiz, hurmatli obunachilar. Soni 9 dona, 1 dona qo'chqori bor. Yosh oyligi 4 oylik atrofida, bo'y bastlari 65 plyus mana. Yoshini olaman, yoshidan olib ko'paytiraman deganlarga mana bir partiya keldi, hurmatli obunachilar. Mana. Inshaalloh, qarang, yuzlariga bitta e'tibor berib qo'yasiz, hurmatli obunachilar. Ranglari, tonlari hamma yo'q chiroyli narsa. Buni hammaga narxida, narxi qiziq deganlarga bo'ladigani 4 million, unaqa narxlar yo'q. Bir joyda olaman deganlarga oxirgi narx, hurmatli obunachilar. 3 million 800 ming so'mdan доставка lari mutlaqo tekin yetkazib olib borib beriladi. O'zlarga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Hammasi yosh, chiroyli narsalar. Bitta qo'chqori bor. 8 tasi urg'ochi mana. 3 million 800 ming so'mdan hammasini olaman deganga ketdi mana. Доставка lari mutlaqo tekin. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, hurmatli obunachilar. Bu oxirgi partiyamiz. Videoni oxirigacha ko'rganlardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar, xudo xohlasa zo'rlarni chiqarishda biz ham davom etaveramiz ekan. Telefon qilaverasizlar, qo'ylar ko'p mana. Telefon qilgan odamga kattaroqlaridan ham bor. Mana. Kattaroq variantlari ham bor. Kimga ma'qul kelsa, kelib tepasiga kelib ko'raman deganlarga ham lokatsiyalar tashlab berilaveradi, akalar. Mana. Qo'zilarimiz turibdi mana, akalar. 3 million 800 ming so'mdan hammasini olganga mana доставка si mutlaqo tekin ketdi mana. Aloqaga chiqib bog'lanavering. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar. Hammani chorvasiga, kasbi koriga Alloh baraka bersin. Ishlaringga rivoj, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.